20 noyabr 2007 yılı tug'ilganmisiz? Ha. Mana tungi vaqt soat 24:00 bo'lyapti, 12 bo'lyapti soatimiz. Farg'ona shahrida harakatlanyapsiz va siz hali haydovchilik guvohnomasi olish yoshiga ham yetmagansiz-da? Yuzdagilar xabari bormi transport sohasi shunday haydovchilik guvohnomasi boshqarib yurganingiz haqida? Yo'q, men mashinani 3 yildan beri minaman, yaxshi minishmi deydilar, bilishadi. Kechpayt topish ketganini bilishmaydi. Kechpayt topish ketyapsiz, yuzdagilar xabari yo'q, ha? Bu holatdan, ha? Yo'q. Lekin inspektorlarimiz to'xtatyapti, inspektorlarga to'xtamasdan harakatlanyapsiz. Nima bilan qilyapsiz? Cho'chib ketib qolganman. Qarama qarshi harakatlanyapsiz, yo'lda o'zingizni sog'ligingizni o'ylamaysizmi? Qarama qarshi harakatlanganim yo'q. Qachta cho'chib ketib qolganimdan harakatlanyapman. O'sha qaytgan holatingiz borku, betonkadan qaytdingiz, o'sha qarama qarshi hisoblanadi. Muhammadazam. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha umuman tushunchingiz ham yo'qda siz hozir. Sizga nisbatan qonuniy chora ko'ramiz, o'sha ota-onangiz tomonidan ogohlantirilganmisiz? Yo'q, ogohlantirilmaganman. Ogohlantirilmaganman? Yo'q.